Hammalarga salom jigarlar. Sizlar bilan Isonboyev Babri. Hop jigarlar, qaranglar. Hop, bu video obunachimiz akkauntida ikkinchi qism deb nomlanadi. Obunachimiz akkauntida ikkinchi video. Qarang. Boshlanishiga mana bu esdan boshlaymiz. Qani ketdi. Bismillah. To'xta, to'xta, to'xta. Yo, bu narsa, nima? 31 edi. Necha bu? Qani o'zi? Yo, 3 ekan. 3. O'tganda ham normal edi. Hop, 85 balans qoldi. Endi sal kattaroq keys ochishga kirishamiz. 27 talikdan. Mana bitta gaz ketdi. Ulardan chiqsa bormi? Bu 200. Mana jigarlar, obunachimiz aytgandek 200 balans bor. Mana bunday qilamiz, screenshot qilamiz. Keyin o'zlariga tashlaymiz hozir. Jigarlar bilan biznes omad kelib qo'ydi-yu. Qani u bratan endi. Ertaroq tashlamaysanmi mana shu promobot? Olaman deb kutib turuvdim. Jigar, mana uni qarang, jigar. Endi bu yog'ini open case qilib yuborsak ham bo'laverar menimcha. 200 balans olib qo'ying, 120 yuziga achabi deyuvdilar. Endi bu yog'ini o'ynaymiz-da. Qani qanaqa reaksiya bildirarkin a? Ko'rdinglarmi jigar? Omadni qaranglar. Hop, aytaylikchi, qolganini hozir bratga yozaylik. Xo'sh, qolganini o'ynab qo'yaveraymi? Mayda uchun, video uchun 58 qoldi. Xo'sh, nima deydi ekan, qani bratanimiz ko'ramiz. Agar yo'q desa video farqi yo'q, balkim ko'tarilar, okey. Okey, rahmat. Qani endi qolgan balansni ko'tarishga harakat qilamiz. 58 balansimiz qoldi. Bu balansni ham ko'tarib beramiz, xudo xolasa. Qani, qani. Qaysi keysni ochamiz, qaysi keys? Kommentariy yozib qoldiringlar, addushi jigarlar. Qaysi keys ochishimizni yozsanglar, men o'sha keysni ochishga harakat qilaman. Da, stand up ko'taylikchi. Ranglar bitta brat ranglardan oching degan. Shular ranglardan omad keladi deydi. Jigarlar, sizlar kommentariyalarda o'qiyapman. Bu obunachimiz akkauntida video tugagandan keyin o'zimiz akkauntga promokod olib, o'shanda ko'tarishga harakat qilamiz. O'zim endi aytganda ko'tarilib ketishiga ko'zim yetmayotgandi. Chunki endi boshida 98 balans bilan boshlaganmiz-da. Qani bitta obunachimiz akkaunt qani. Meni akkauntimga juda ko'p beradi bu ko'k. Obunachimiz akkauntiga qanaqa beradi? Beradimi, bermaydimi ko'ramiz. To'xta, to'xta, bil. Ko'k bu ko'k. Umuman to'xtamaydi bunga. O'tganda ham menimcha shu narsa edi. O'tganda ham GT degan narsa edi. Mana G22. Yo, shu anu. Короче, jigarlar, 35 balansimiz qoldi bu yerda. Bu yoqda 6 balans bor ekan. Rozi bo'lasiz brat 6ga. Sotib endi nima qilyapmiz, video qilyapmiz. Hop, qani, qani ket. Bismillah deb turib ochamiz. Beribdi. Nimaga bu Elon Musk, nima edi ismi? Mr. Beast menga bermaydi. Demak, Men qaysi akkauntda bo'lishimdan qat'iy nazar bermaydi-da bu. Elon Musk nima edi? Короче-da. O'sha jigarlar, men o'zimni ko'p qiynamay, o'zi promokod ololmay yuribman 2-3 kundan beri. Video ham chiqmayapti. Aktiv o'ta tushib ketgan jigarlar. 2-3 kun video qo'ymaganimga aktiv juda tushirib yuboribsizlar. Degan jigarlar, xafa bo'lmanglar, uni aktiv tushirib yuboryapsizlar jigarlar. Sizlar xafa bo'lmaysizlar, bilaman. Men xafa bo'laman-da, men. Hozir bitta Sakura ochib ko'raylikmi deyman. Sakuradan ham bir nimani berib yuborsa, obunachimiz bir erpalik bo'lib qolamidi. Ishla. Sakura. No, o'zim yoqqan keys ochmoqchiman. Lekin Sakura meni akkauntimga bermadi. To'g'riroq, menga bermaydi. Obunachimizga beradimi deb o'ylayapman-da. Shuni bir tekshirib ko'ray deyapman. 8 8 Ya harom, sen mani Deagle deb yemaysanmi, biling. Yoki o'tib qolmaysanmi, necha yil o'tgan. O'tgan nima shu drabash yerda 60 talik. Yo to'xtab qolmaysan 67 ga. Короче, jigarlar, sizlar maslahat, birinchi maslahatim. Hech qachon telefoninglar qotayotgan paytda keys ochmanglar. Men hozir xato qilib qo'ydim. Hech qachon telefon qotayotgan paytda keys ochib o'tirmanglar. Chunki sizlarga ham shunaqa omadsizlik bo'ladi. To'xta, to'xta. No, hech qachon hech qachon bu scam keysiga ishonmayman men. No, bratkan Ahmad shu 58 balansini bizga topshirdi. Ko'tarilsa o'zlariga yaxshi edi. 1.71 tikamiz. Hop. Suka bilan nimaga men saper o'ynolmayman? Saper nimaga men o'ynolmayman? Endi nima shu bosgan yerim, a, buni. Короче, jigarlar, mana uni qaranglar. Screenshot olib qo'yganman, videoni boshiga qo'yaman, maqtanishim kerak. Xullas, короче, shu balans qolyapti bratanimizga. O'zlari o'ynab, ko'tarib, xohlasa yoki UC chiqaradi. U yog'i o'zlariga. Jigarlar, короче, hozir biz Telegram kanalda konkurs o'tkazmoqchimiz. Konkurs homiy olinmoqda, mana. Adminga yozasizlar. Pachita promokodlar tarqatyapman jigarlar kanal. Tovuqqa promokod mana olganlar bor. Jigarlar, mana akkauntlar har xil, xullas, короче, bu yerda hamma yoq bo'ladi. Alohida alohida nima emas. Reklama bo'ladimi, nima bo'yicha o'zim o'zimga yozaverasiz. Shu yerdan adminni meta qilib qo'yganman. Shunga yozasizlar jigarlar. Keyin qani mana brat Telegram kanali bor edi. Shu yerda ham reklama qilib o'tib ketay. Bu bizlarning bitta homiymiz, bratkan. Free Fire, mana Free Fire'ga almaz akkauntlarni qilib sotadi. Mana YouTube kanallari bor ekan. YouTube kanali Free Fire o'yin har xil, mana 137 ta kirib obuna bo'lib qo'yinglar jigarlar. Shu. Hammalarga xayr, o'zinglarni ehtiyot qilinglar.